Yurt posbonlarining xizmat intizomiga rioya etishlari va xodimlarning ma'naviy dunyo qarashini yanada shakllantirish, ularni yuqori kasbiy tayyorgarlikka ega, ma'naviy yetuk, bilimli, halol vatanparvar, jasur va mard qilib tarbiyalash, ona vatan taqdiriga bo'lgan mas'uliyatini yanada oshirish maqsadida Ichki ishlar vazirligi huzuridagi jazoni ijro etish departamenti tarkibiy tuzilmalari va hududiy bo'limlarida 2023-yilning 25-iyulidan 25-avgust kuniga qadar ijro intizomi oyligini o'tkazilishi to'g'risida jazoni ijro etish departamenti boshlig'ining farmoyishi qabul qilingan. Bu borada kuni kecha 1-mintaqaviy hudud 14-son jazoni ijro etish koloniyasi shaxsiy tarkibi o'rtasida mazkur oylik doirasida hamda temir intizom va halollik muvaffaqiyat kaliti shiori ostida davra suhbati tashkil etildi. Uchrashuvda so'z olganlar har bir soha vakillariga bugungi kunda yurtimizda tinchlik osoyishtalikni ta'minlash, jinoyatchilikka qarshi kurashda katta mas'uliyat va ishonch bildirilganligi hamda bu ishonchni oqlash uchun ular avvalo xizmat intizomi va qonunchilikka qat'iy rioya qilishlari kerakligi ta'kidlab o'tildi. Shuningdek, huquqbuzarlik va jinoyatlarni barvaqt oldini olish yo'nalishidagi tezkor profilaktik va tashkiliy tadbirlarni o'z vaqtida sifatli hamda samarali tashkil etishlari, zimmalariga yuklatilgan vazifalarni bajarishda tashabbuskorlik ko'rsatib, hamkasblariga namuna bo'lgan holda xizmatni olib borishlari bo'yicha o'z tavsiyalarini bildirishdi. Bundan tashqari, ichki ishlar xodimlari o'rtasida kitobxonlikni keng targ'ib qilish, ularni kitobga bo'lgan qiziqishini qo'llab-quvvatlash orqali ma'naviyatini yanada yuksaltirish uchun kitob yarmarkasi ham uyushtirildi. Unda xodimlar o'zlari va farzandlari uchun o'zbek, rus va jahon adabiyotining nodir asarlari, bolalar adabiyoti hamda turli janrda chop etilgan kitoblarni xarid qilishlariga imkoniyat yaratib berildi. 5 yildan to qabrgacha ilm izla deyiladi. Shu sababli biz har bitta xodim, nafaqat xodim, balki boshqa yoshi kattalar ham kitobdan ilm olishimiz o'zimiz bilmagan, o'zimizdan topolmagan jumlalarni, savollarni bu kitoblardan olishimiz mumkin. Hozirgi paytda bizga ichki ishlar organlariga islohotlardan keyin juda katta sharoitlar berilyapti. Hozir bizning kutubxonamizda mingdan ortiq kitoblar mavjud. Ulardan men hozir o'zimga, hayotimga eng katta ta'sir qilgan Abdulla Qohirni dahshat asarini men o'zimga butun hayotim davomida esimdan chiqmagan holatda yodlab qoldim. Chunki men bu asar hayotda juda katta ayollarimiz, qizlarimiz haqida hayotidan olingan asar deb bilaman. Chunki u yerda juda o'ziga yarasha epizodlari bor. Ham bu hayotimda menga katta dars bo'ldi. Chunki shu orqali men ichki ishlar organlarini, ichki ishlar vazirligi akademiyasini tinglovchisi bo'ldim va hozir u oliygohni o'qishni bitirdim. Ish jarayonim davomida koloniyamiz hududida joylashgan axborot resurs markazi bilan tanishib chiqib, ushbu kutubxonaga a'zo bo'ldim. Hamda ko'plab kitoblar bilan tanishib chiqib, ularni o'qib chiqishga intizom oyligi asosida bugun bizning koloniyamizda kitobxonlik kechalari bo'lib o'tdi. Kitobxonlik kechalaridan, ya'ni men o'zimni yoqtirgan adiblarim kitoblaridan sotib oldim. Shuningdek, men kabi yosh xodimlarga kitobning o'rni qanday ekanligi haqida o'zim uchun yetarli bilimlarni egallab oldim. Muxtasar aytganda, bu kabi tadbirlar nafaqat ijro intizomini ta'minlaydi, balki shaxsiy tarkibni qiynab kelayotgan muammolarni o'z vaqtida hal qilishi bilan ahamiyatlidir.